Kim bolalar, biz sizlar bilan Gamer Gas, bu Gamer Gasda biz parkurlarda o'tamiz. Bizga qurib qo'yishdi ataylab. Mana bu Ali bilan Jamol qurishdi. Endi Jamol bilan nimadan, Jamolniki, bu Aliniki. Hozir Jamolnikidan birinchi o'tib ko'ramiz. O'tsak yaxshi. Bundan ham yaxshilari bor, lekin bundan yaxshisi yo'q. Da, ketdi. Ketdi. Nimanikida o'tib ko'raylikchi. Eshik ochilib ketdi. Hech bola bo'lmadim. Birinchidan nima? Ya, блядь, men aytdim. Fayz, блядь. Ketdik. Ha, mana shekilli yaxshi. Bu joyga biz hech qachon o'tmaydik endi. Jamol. Ye, Jamolning sandig'ida ham ko'rinib qo'yibdi. Yo'q. Bitta shekilli bor bu yerda. Mana yoqqa kiraylikchi. Kiraylikchi. Ih. Ih. Секрет yo'q, rais. Yo'q, yo'q. Voy, блядь. Shu yerdan ham o'tamadim. Lattaman ekan unda. Bo'pti, tavakkal, endi ochib ko'raylikchi. Ho, yaxshi bu, yaxshi. Jamol iflosligidan o'zi ham iflos narsalar sababli shot ham qo'yib qo'ymaydi Jamol. Ketdik. Voy, yaxshi. Ya. Yaxshi edi. Ketdi, ketdi. Parkur. Parkur. A, bot. Ye, o'zim bot deyapmanmi? Sal yaqinroq qo'ysa ham bo'lmaydimi Jamol? Jamol emas, bu тупой miya. Mana. Bot Jamol. Sal yaqinroq qo'ysang o'lasanmi? Yana yugurishni unutyapman. Nima zombi to'g'ri? Jamol yana zombi qo'yganmikan? Ha, men chiqolmayapman. Bu kechimni o'lib ketaman-ku. Oy. Хорош. Yes. O, Jamol yaxshi, yaxshi Jamol. Jamol darajalar ko'pmi deyman a. Hammasini kiyamiz. Olmaymiz. Kimlar bu? Voy, блядь, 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 zombilar, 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 zombilar. Ay, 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 urma, la'nati urma. Ovqatini yeb olay, urma. Ay, la'nat zombi. Mana shularni o'ldirsam bo'ldi. Jamol iflos. Mana shunaqa ham qilamanmi? Ha, yaramas. O'ldirdim. Menga bunga sovg'a yo'qmikan? Metin bormikan? Yo'q, bu yerda yo'q. Sovg'a qayerda? Bu shoti nimaga qo'yilganini chiqib ko'raylikchi. O, yana tepasida sandiq. Oho, bu boyliklarni Jamol sen eshak miya qanday qilib buncha oltin to'plading? Bilmayman a. Sizlar video yoqqan bo'lsa, video like, подписка bosib qo'yishni unutmanglar. Birinchidan Jamol bot deb ketinglar. Mana sizlar bilan videoni yakunladik. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr.